بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان ayı rozasını tutmakni bizlarga farz qilgan Alloh taologa hamd sanolar bo'lsin. Ramazon oyi kechalarini bedor o'tkazmoqlikni bizlarga sunnat qilgan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa'ga salovatu durudlar bo'lsin. Allohumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan va in shi'ta ja'altal hazna sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz va muhtaram din qardoshlarimiz, sizlar bilan Ramazon oyining avvalidan o'tkazib kelayotgan Ramazon oyi ruhiy tarbiya, qalb pokligi, axloq sayqali oyi degan suhbatlarimiz silsilasini davom ettiramiz. Kecha aziz Toshkentimizni jami masjidlaridan bittasida yolg'on to'g'risida suhbat uyushtirdik. Bugun Allohning baytlaridan bir bayt bo'lmuş bu muhtasham jamiyada, masjidda Alloh subhanahu va taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda qo'ldan kelganicha yana bir til ofati, yana bir axloq ma'nosidagi qattiq kasalliklardan, xastaliklardan biri bo'lmuş g'ibat haqida so'z yuritish niyatidamiz. Alloh taolo o'zi bu narsani bizga oson qilgan bo'lsin. Hammamiz g'ibat to'g'risida ozmi ko'pmi ba'zi bir ma'lumotlarga egamiz. G'ibat yomon narsa ekanligini tushunamiz. G'ibat qilish gunoh ekanligini ham bilamiz. Ba'zi birlarimiz ba'zi bir hadislarni tarjimalarini ham eshitganmiz. Lekin bu masalada ilmiy asosda ma'lum bir reja asosida qilingan biror narsani o'qiganimiz yoki eshitganimiz kamroq bo'lamiz. Ehtimol shuning uchun bo'lsa kerak, g'ibat ma'nosi xalqni ichida bo'laveradi. Gapirib qo'yib, yana qilinaveradi, Xudo o'zi saqlasin. Bu safar ilmiy asosda qo'ldan kelganicha bu narsani to'g'riroq tushunishga, uning xatarini anglab yetishga va uni tark etib, undan xalos bo'lib qutulishga qanday yo'llar borligini o'rganib o'tamiz. G'ibat so'zi arabcha so'z bo'lib, bizni tilimizga ag'daradigan bo'lsak, ko'zdan berkilgan narsa, ya'ni ko'zga ko'rinmay g'oyib bo'lgan narsa. Ko'rinmay turgan narsani g'oyib deydi, g'ibat deyiladi. Axloq ilmi ulamolari, mashoyixlarimiz g'ibatni o'z istilohlari bilan ta'rif qiladilar. Imomi Jurjoniy aytadilarki, g'ibat g'oyib kishini o'zi yomon ko'rgan narsalar bilan eslash deydilar. Bir odam o'zi yo'q, uni orqasidan gapirilyapti. Shu gapni haligi yo'q odam o'zi eshitsa achchig'i chiqadi. Ana o'sha narsani g'ibat degan ekanlar. Boshqalari qisqaroq qilib g'oyibni yomon zikr bilan eslash g'ibatdir degan. Ikkovini ma'nosi bir. Lekin g'ibatni eng yaxshi ta'rifi, eng batafsil ta'rifi, nihoyatda tushunarlisi Rasuli akram alayhissalotu vassalomning o'zlaridan rivoyat qilingan. Sahih hadisda aytiladiki, qila mal g'ibatu ya Rasululloh. Qala an tazkura akhaka fi g'aybatihi bima yakrahu. Qila idha kana ma qultu fihi. Qala idha kana ma qultahu fihi faqad ightabtahu va in lam yakun ma qultahu faqad bahattahu. Rasul akram alayhissalotu vassalomga aytildi, so'raldi: "Ey Allohning rasuli, g'ibat nimadir?" O'zoti barakot javob berib aytdilarki, g'ibat o'z birodaringni u yomon ko'radigan narsa bilan zikr qilishing. Shunda savol beruvchi yana qo'shimcha savol berdi.
agar aytingchi, men aytgan narsa o'sha odamning o'zida bo'lsa nima bo'ladi? Bor. Yolg'on gapirayotganim yo'q, bor aybini aytayapman. Nima bo'ladi? Deganida Rasul akram alayhissalotu vasallam aytdilarki, agar yo'q odamni bor aybini aytsang, g'ibat bo'ladi. Yo'q aybini aytsang, bo'xton bo'ladi. Ana, gap shu yerda. Bizda g'ibati mas'ul sifati deb olinaveradi gap. O'zi bor-da, bo'lgandan keyin gapiramizda haqqimiz bor degan haligi g'ibati mas'ul sifati degan bahona shunga to'qilib olgan. Aslida undoq emas ekan. Haqiqatan aybi bor. Aybi bor. Siz o'sha bor aybini aytyapsiz, shuni o'zi g'ibat ekan. Chunki bir odamni o'zini g'oyiblik paytida, yo'q paytida nuqsonini zikr qilyapsiz, shu g'ibat ekan. Endi birovni orqasidan gapirsangiz u, gapirgan siz aytayotgan ayblar u odamda yo'q bo'lsa, bu bo'xton bo'lar ekan. Bu endi nihoyatda katta gunoh hisoblanadi. Mana shu ma'noni biz yaxshi tushunib olishimiz kerak. Demak, kim bo'lishidan qat'iy nazar, o'zi yo'q odamni unda bor sifat bilan eslash, yomon sifatlar bilan eslash g'ibat hisoblanar ekan. Mana shu shakldagi g'ibat kishilar orasida, yakka shaxslar orasida adovatni qo'zitadigan, dushmanchilik ruhini sochadigan, bir-biri bilan umr bo'yi, bordi keldi, yonaqa aytishib, orqasidan gapirib, dushmanlik qilib yurish holatini paydo qiladi. Bu narsa ko'payib boraversa, boraversa, butun boshlik millatni ham halokatga olib boradigan darajadagi katta bir halokatga, dardga aylanadi. Chunki hamma bir-birini g'ibat qiladi, bir-biri bilan dushman bo'ladi, foydali narsa qolib, hammasi bir-birini aybini axtarishga o'tib ketadi. Oqibatda katta bir falokat xalqning boshiga tushadi. Aynan shuning uchun shariatimizda g'ibatni nihoyatda qattiq olingan, kelgan oyat va hadislardan istinbot qilgan ulamolarimiz bir ovozdan g'ibat gunohi kabiradir deb ittifoq qilishgan. Ya'ni katta gunoh hisoblanadi. G'ibat katta gunoh hisoblanadi. Qur'oni Karim axloqiy nuqsonlarni, yomon axloqlarni qoralagan oyatlar juda qattiq, demak, so'zlar bilan ana shu narsalardan odamlarni qaytarishga qaratilgan. Lekin meni fikrimcha mana shu g'ibatchalik kuchligi yo'q. G'ibatni mazammat qilgan, g'ibatni qoralagan oyatga o'xshagan boshqa yomon sifatlarni qoralagan oyatni uchratish kamroq. Alloh taolo aytadi: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Va la yaghtab ba'dukum ba'dan. Ayuhubbu ahadukum an ya'kula lahma ahihi maytan fakarihtumuh. Fattaqulloh." Mana. Oldin oyatni boshida mu'minlarga xitob qilingan. Ey iymon keltirganlar, yana ikkita narsadan nahiy qilib turib, uchinchisi ba'zingiz ba'zingizni g'ibat qilmasin. Sizdan biringiz o'zining birodarini o'lgandan keyin go'shini yeyishni yaxshi ko'radimi? Yo'q, yoqtirmaysizlar. Allohdan qo'rqinglar dedi Alloh taolo. G'ibatni Alloh taolo o'z birodarini begonani emas, o'z birodarini o'ldirib, o'ligini go'shini yegan bilan barobar qilyapti. Insonni tirikda karomati bor, hurmati bor, ehtiromi bor. O'lganda yana ehtiromi bor. Endi o'lganni go'shini yeyish tirikda azob berishdan ko'ra qattiq. O'layotgan odamning go'shini yeyish bu juda ham og'ir bir insonchilikdan chiqib ketish kerak xolos, boshqa ish qolmaydi. Ana shu narsani Alloh taolo g'ibat qilishni, demak, mu'min musulmon odamning o'ligini go'shini yeyish bilan teng qilyapti. Shuni xohlarmidingiz deyapti. Yo'q. Yana o'zi javob beradi. Fakarihtumu. Yoqtirmaysiz. Fattaqulloh. Allohdan qo'rqinglar g'ibat qilishni odatda. Mana shunday shiddatli bir tanqid. Allohning tanqidi, Qur'onning tanqidi. Demak, g'ibat mana shundoq og'ir bir jinoyat hisoblanadi. Bundan biz nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak.
Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ham g'ibatni o'z hadis shariflarida juda qattiq qoralaganlar. O'z hadislaridan birida u zoti va barakot aytadilarki, xo'p, g'ibat ma'nosidagi kelgan hadislarida ey tili bilan iymon keltirib qalbiga iymon kirmaganlar, mo'min musulmonlarni g'ibat qilishdan tiyilinglar dedilar. Ya'ni mo'minlarni g'ibat qilishni o'ziga eb ko'radigan shaxslarni payg'ambar alayhisolatu vasallam tili bilan iymon keltirib qalbiga iymon kirmaganlar deb qoralayaptilar. Bunga o'xshagan g'ibatni mazammat qiluvchi hadislar nihoyatda ko'p. O'sha hadislarni tartib bilan o'rganib chiqadigan bo'lsak, g'ibatchi mana shu dunyoni o'zida g'ibatini jazosini tortadi. Ana shu hadisning davomida aytiladi, payg'ambarimiz aytadilar: "Ey qalblari, tillari bilan iymon keltirib, qalblariga iymon kirmaganlar, musulmonlarni g'ibat qilmanglar, ularni avratlarini orqasidan tekshirib ochishga harakat qilmanglar. Kim musulmonlarni avratini ochaman deb harakat qilsa, Alloh uni avratini ochishga harakat qiladi. Kim niki Alloh avratini ochishga harakat qilsa, ahli baytini o'zidan ichidan sharmanda qilib qo'yadi" dedilar. Mana birovni g'ibat qilish nima? G'ibat qilishdan maqsad sharmanda qilish uni. El yurt ichida or nomusga qoldirish. Ana mu'min musulmon odamni g'ibat qilib sharmanda qilish, or nomusga qoldirish niyatida yurganni Alloh taolo niyatiga yarasha jazolar ekan. Uni aybini o'zini fosh qilib uyini ichidan sharmandalik chiqarar ekan. Bir musulmonni sharmanda qilaman deb urundi, g'ibatni qildi, boshqa qildi, qo'lidan keldimi, kelmadimi, uni nimasi farqi yo'q, lekin o'zini Alloh taolo bilmagan tarafidan oilasini ichidan sharmandalikni chiqarib, el yurtni ichida yuzini qora qilar ekan. Bu dunyoni o'zida. Alloh bundan saqlasin. G'ibatchi azobi qabrga ham duchor bo'lishi to'g'risida hadis shariflar bor. Rasuli akram alayhissalotu vasallamni sahih hadislari bor. Marra Rasulullohi sallallohu alayhi vasallam bi qabrayni va qol: "Innahuma yu'azzabani ma yu'azzabani fi kabirin va amma ahaduhuma kana la yatanazzahu an bawlihi va amma al-akhar kana yamshi bil ghibati." Boshqa bir nimada bin namimati degan ikki xil demak rivoyat bor ekan. Men bugun alohida shuni ko'rdim. G'ibati bormi yo'qmi deb bor ekan. Rasul akram alayhissalotu vasallam ikki qabrni oldidan o'tib ketayotib to'xtadilar. To'xtatib turib sahobalarga aytdilarki, mana shu ikkovi qabrdagilar azoblanyapti hozir dedilar. Katta ahamiyatli narsada ayblanishayotgani yo'q. Ayblar, ya'niki azoblanishiga ularni katta narsa sabab emas. Bittasi siydigidan tuzuk poklanmasdi. Bu yer berga sachrab ketardi, e'tibor bermay ketaverardi. Shuni sababidan azoblanyapti qabrida. Ikkinchisi g'ibat qilar edi odamlarni. Shuni uchun azoblanyapti. Ana g'ibat bu dunyoda sharmandachilik egasiga keltirsa, qabrda azob keltirar ekan. Qabrda azob bilan qutulib qolmas ekan, oxiratga ham o'tar ekan. Rasul akram alayhissalotu vasallam marhamat qilib aytadilarki, "Men isro qildirilgan kechamda, Mi'rojga chiqqan kechamda ko'rsam, bir odamlar jahannamda misdan bo'lgan tirnoqlari bilan o'zlarini yuzlari yu ko'kslarini tirnashyapti. Tinmay shu ishni qilishib turibdi." Shunda so'radim, "Ey Jibril, bular kimlar?" dedim. Jabroil alayhissalom aytdilarki, "Bular u dunyoda, yorug' dunyoda mu'minlarni go'shini yeb g'ibatchilik qilganlar" dedilar. Demak, bu yorug' dunyoda g'ibat qilib mu'min musulmonlarni go'shini yegan bilan barobar bo'lgan odam u dunyoda tirnoqlari misdan bo'lib qolar ekan.
o'tkir o'tkir tirnoqlar bo'lib qolar ekanda, o'zini o'zi yuzini va ko'ksini tilib yumdalab mana shunaqa tortib turar ekan. Butun abadiylikka bo'ladi endi bu. Bir marta, ikki marta emas. Ana g'ibatni oqibati qanday bo'ladi? Bu dunyoda oilasida sharmandalik chiqadi, qabrda azob ko'radi va oxiratda misdan bo'lgan tirnoqlari ila o'zini o'zi tirnab turadi, yuzini va ko'ksini. Bas shunday bo'lgandan keyin mu'min musulmon kishilar g'ibatdan hazir qilishlari, zinhor zinhor bu gunohga yaqinlanmasliklari kerak. Xo'p, g'ibatni yana yaxshiroq bilishimiz uchun nima uchun o'zi g'ibatni qilinishini sababi nima degan savol o'rtaga tashlanadi. G'ibat nima uchun qilinadi? Mashoyixlarimiz, ruhiy tarbiya ustozlarimiz bu masalani o'rganib ko'rib aytadilar, kishilarni g'ibat qilishga olib boradigan sabablar bir nechta. Shulardan biri o'zini g'azabini to'kib solish. Ya'ni g'ibatchi bir odamni yomon ko'rib qoladi-da, shundan achchig'i chiqib yuradi. Shu achchig'ini to'kib solish uchun haligi yomon ko'rgan odamini g'ibat qiladi. Bekordan bekor, u bechoraning xabari ham yo'qdir. Bunga bir narsa qilmagandir ham. Lekin bu shu yomon ko'rishi orqasidan g'azabi chiqqan, shu g'azabini to'kib solish uchun haligi odamni g'ibatini qiladi, yomonlaydi, ayblarini aytadi, odamlarni ichida u yoqqa boradi, gapiradi, bu yoqqa keladi, gapiradi, g'ibat bilan mashg'ul bo'ladi. Ana shundoq sabablardan yana biri hasad. Bir odam qandaydir bir martabaga erishgan. Ilmli bo'lgandir, davlatli bo'lgandir, mol mulki bo'lib yoki qandaydir bir mansabga erishgandir u, ikkinchi odam o'shunga hasad qilyapti. Ko'ra olmayapti shuni, olim bo'lganini yoki martabaga erishganini. Ana shu hasadni uni haligi odamni g'ibat qilishga sabab bo'ladi. Palonchi ham odam bo'libdimi? Azgina mansabga chiqib olib o'qilyapti, o'zi asli bu, otasi bu, onasi bu, urug'i u deb ketadi g'ibat qilib. Haligi hasadi o'sha narsaga chorlaydi. Yana deydi ulamolarimiz, shunaqa g'ibatga sabab bo'ladigan ishlardan biri o'zini maqtash. O'zini maqtash uchun ana u palonchi johilda, hech narsani bilmaydi, u bu deydi. Hozir dunyoda o'zi olim qolmadi, yoki bir rost gapiradigan odam qolmadi, ana u mana u deb g'ibat qiladi. Maqsadi rost gapiradigan bitta men demoqchi. Yoki mana shu shartlarga javob beradigan oliy maqom inson men demoqchi-yu, uni boshqalarni g'ibat qilish bilan ifoda qiladi. Boshqalarni g'ibat qilish bilan ifoda qiladi. Mana shunga o'xshagan turli sabablarga ko'ra inson demak g'ibatga o'tar ekan, bu nihoyatda oqibatlari og'irligini ko'rib o'tdik. Yana ulamolarimiz aytadilarki, bu endi til g'ibati. Til g'ibati turibdi. Qalb g'ibati ham bor deydilar. Qalbda ham g'ibat bo'lishi mumkin. Bu qanaqa desa, mu'min musulmonlar haqida yomon gumonda bo'ladi. Alloh taolo bundan qaytarib qo'ygan o'zi. Ijtanibu kathiran minad donni inna ba'dad donni ismun deb qo'ygan Alloh taolo. Gumondan chetda bo'linglar. Ba'zi gumonlar gunohdir deb qo'ygan Alloh taolo. Mu'min musulmonlar haqida har xil bo'lmag'ir narsalarni gumon qilaverish. Odamlar hammasi buzilib ketdi, hammasi fosiq bo'lib ketdi, hammasi u bo'lib ketdi. Undog'ida nima gap aytsang, yomonlikka buraveradi. Ha, shu ham bormi, bu ham bo'ladimi deb fikri zikri qalbida musulmonlar to'g'risida, mu'minlar to'g'risida yomon gumon o'rnashib qolgan. Ana payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ham bundan qaytarganlar. Aytganlar: "Iyyakum vaz-zanna, inna-z-zanna akzabul hadisi." Eng katta yolg'on shu odamlarning to'g'risida yomon gumonda bo'lish, mu'min musulmonlar to'g'risida
deganlar. Bu to'g'risida ham bir qancha hadislar, rivoyatlar bor. Hazrati Umarni gaplari bor, mashhur mu'min musulmon to'g'risida gap ko'payib ketib, faqat bitta yaxshilik bo'lsa ham shu yaxshilikka buraverish kerak deganlar. Hech yomonligini o'ylamaslik kerak. Faqat mu'min musulmonlar to'g'risida yaxshi, inshaalloh yaxshi bo'ladi, go'zal bo'ladi degan gumonni qilish kerak. Ana shunda go'zal bo'ladi haqiqatan. Lekin hamma bo'lmaydi, chatoq, rasvo davursa, farishta omin deydi, rasvolik ham ko'payaveradi. Shuning uchun qalb g'ibatini ham shariatimizda man qilgan ekan, bunga ham nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak ekan. Mu'min musulmonlar to'g'risida doimo faqat yaxshi gumonda, xayrlik, barakalik umidda, kelajagimiz yaxshi bo'ladi degan ko'ngil ochiqlik bilan xayolda bo'lish kerak ekan. Allohdan mana shu narsalarni so'rash kerak ekan. Endi mana g'ibatni qisman tushundik. Buni og'ir bir dard ekanligini ham angladik. Uni sabablarini ham bildik. Endi qana qilib qutiladi bundan? Qana qilib qutiladi? Demak, buni aytganimizki, qutulishni eng asosiy tayanchi iymon e'tiqodni mustahkam qilib, Alloh ko'rib turibdi, bilib turibdi, eshitib turibdi, hisob kitobini qilib turibdi, ertaga javob beraman degan his tuyg'uni unutmaslik kerak. Yerkamda farishtalar bor, har bir og'iz gapimni yozib borishyapti. Qayerda aytganimni, qaysi lahzada aytganimni, qandoq aytganligimni, kimni guvohligida aytganimni. Ertaga qiyomat bo'lganda men o'zim tonsam ham farishtalar namoyon amalimni ko'rsatadi. Men o'zim tonsam tilim aytib beradi, qo'lim aytib beradi, oyog'im aytib beradi. Shuning uchun men ehtiyot bo'laydigan aqidani o'zida nihoyatda mujassam qilish kerak. Undan keyin g'ibat qilgan odam bilib qo'ysin. O'zi g'ibat qilgan odamni o'shining g'ibati tupoylik g'ibatchisini savobini g'ibat qilinganga olib beriladi. Oxiratda sen buni g'ibat qilding, buni haqqi u dunyoda senda qolgan. Endi seni savobini bunga olib beramiz deydi. Agar deydi g'ibatchining savobi bo'lmasa deydi, g'ibat qilingan odamni gunohini olib buni yelkasiga osiladi. Mana shu haqiqatni esdan chiqarmaslik kerak. G'ibat boshqa bir mu'min musulmonga nisbatan jinoyat ekan, jinoyatni jazosi bor ekan, bu dunyoda tortmay ketgan bo'lsa, oxiratda ham qutula olmas ekan. Yo g'ibatchining savobi g'ibat qilinganga olib berilar ekan. Agar uni savobi bo'lmasa, g'ibat qilingan shaxsni gunohini olib, g'ibatchini yelkasiga yuklanar ekan. Mana shu holatlarni inson yaxshi o'ziga singdirib olib, esdan chiqarmasligi kerak. Keyin deydi ulamolarimiz, g'ibatini o'zi tekshirib ko'rsin. Nima sababdan bo'lyapti? Hasad sababidan g'ibat qilayotgan bo'lsa, hasadini ketkizishga urinsin, g'ibat ham kelmaydi. Maqtanish sababidan g'ibat qilayotgan bo'lsa, shu maqtanchoqligini o'zidan yo'qotsin, inshaalloh boshqalarni g'ibat qilmay qo'yadi. Yoki ulfatlarimdan o'tirib, ularni g'ibatiga qo'shilib, men ajrab qolsam yana bizdan bu ham aynib qopti demasin deb qo'shilayotgan bo'lsa, uni ham birodarlar qo'yinglar, shu g'ibat qilmaylik deyishga o'tib, o'sha narsani ham demak yo'qotsin. Ya'niki g'ibatga sababni o'rganib chiqib, shu sababni yo'qotish harakatida bo'lsa, inshaalloh g'ibatni demak balosidan, ofatidan banda qutuladi deydi ulamolarimiz. Asosan haligi aqidaviy gaplarni doim unutmasdan eslab turish kerak bo'ladi. Endi g'ibatni kafforati ham bor deydi ulamolar. G'ibatni kafforati ikkiga bo'linadi. Allohning haqqi, bandaning haqqi. G'ibatdagi Allohning haqqi tarafi bo'lgan g'ibatni kafforati Allohga tavba qilish, istig'for aytish bilan bo'ladi. Bandani haqqi bo'lsa, o'sha bandadan uzr so'rash bilan bo'ladi. Borib, uzr, men sizni g'ibatingizni qilib qo'yibman, mendan haqqingizni halol qiling deb uzr so'raydi. Keyin qayerda, kimni oldida,
qancha g'iybat qilgan bo'lsa, xuddi o'sha yerga borib, o'shularni oldida shuncha maqtaydi haligi odamni. G'iybat qilingan odamni. Men bilmagan ekanman, u odam yaxshi ekan, nihoyatda go'zal inson ekan, men aytgan palonchi sifat u odamda yo'q ekan, uni teskarisi bor ekan deydimi, nima desa desin, g'iybatini yuvish uchun haligi odamni g'iybat qilgan joyida, g'iybat qilgan shaxslarini orasida turib maqtasin deydi ulamolar. Ana o'shunda keyin nima bo'ladi? Xo'p, o'sha g'iybatini kafforatini ado qilgan bo'ladi. Mana shu haqiqatlarni ham biz yaxshi anglab yetishimiz, tushunishimiz, bilishimiz kerak. Shu bilan birga yana ba'zi bir holatlar bor, ba'zi bir holatlar bor. Zohirda g'iybat ko'rinadi, lekin o'zi g'iybatdan ko'ra kattaroq zararni qaytarayotgan bo'ladi. Mana shunday vaqtlarda shariatimizda demak o'sha g'iybatga o'xshash gapni gapirishni ruxsati bor. Misol uchun mazlum odam. Bir odam zulmda qoldi. Kelinglar tushunarli bo'lish uchun aytaylik, bir odam ikkinchisini moli pulini tortib oldi. Molni tortib olgan zolim. Molsiz qolgan mazlum. Ana shu mazlum u yoqqa borib, hukumatga borib, boshqaga borib, palonchi yomon odam ekan, meni molimni tortib oldi, menga zulm qildi, u qildi, bu qildi deb ko'cha ko'yda u yerda gapirsa haqqi bor. Chunki bu zolim g'iybatdan ko'ra kattaroq zulmni qilib qo'ydi, gunohni qilib qo'ydi. Birovning halol molini tortib oldi. Demak, mazlum uni orqasidan gapirsa, yomonlasa, so'ksa, qarg'asa haqqi bor. U g'iybatchi bo'lmaydi, g'iybatni gunohiga qolmaydi. Ikkinchisi, musulmon jamiyatida yomonlik tarqashini oldini olish, yomonlikka qarshi kurash uchun qilingan harakat, gap so'z ham g'iybatga qo'shilmaydi. Misol uchun jamiyatni ichida kimdir noshar'iy ishni qilyapti, gunoh ishni. Men ko'rdim shuni. Ko'ryapman, bo'lyapti shu, jamiyatga zarar keltiryapti. Endi men buni birinchi uchragan odamga ham aytmasdan borib rahbarga aytishim kerak. Bizning jamiyatimizda palonchi mashindek zararli ishni qilyapti. Shuni men ko'rdim. Shuni men sizlarga aytib qo'ygani keldim. Buni oldini olmasa keyin hammamizning boshimizga balo bo'ladi desam, men g'iybat qilgan bo'lmasa ekanman. Bunga dalil qilib ulamolarimiz Hazrat Abu Bakrning davrlarida, Hazrat Umarning davrlarida sahobalar shunaqa ishlarni ko'rsa kelib ularga aytishar edi. Ey Abu Bakr, falon yerda manaqa ish bo'lyapti, bu shariatga noto'g'ri axir, deb aytsa, u kishi chora ko'rar edi, lekin buni san g'iybatchisan demasdilar. Boshqa sahobalar g'iybat qilsan-da falonchini demasdilar. Ana uchinchisi fatvo uchun. Fatvo so'rash jarayonida ba'zi bir odamni undoq qildi, bundoq qildi deb aytsa, bu ham g'iybat bo'lmas ekan. Misol uchun palonchi bilan men savdo muomalasida bo'luvdim. Sherik bo'lib ishlovdik. Bir yil yarim yil ishlagandan keyin meni haydavorib o'zi pulni olib oldi. Bu hukmi qanaqa bo'ladi desa, nima? G'iybatchi bo'lmaydi deydi. Lekin odob yuzasidan o'sha palonchining otini aytmasa yana ham yaxshi bo'ladi deydi. Dini hukmni bilib olish uchun. Undan keyin ba'zi bir odamlarni, mu'min musulmonlar ommasini ogohlantirish uchun fosiq, fojir odamlarni sifatini aytib, ehtiyot bo'linglar, bu shunaqa ekan desa, u ham g'iybatchi bo'lmaydi, deydi. Bunga bir marfu' hadisni ham keltirar ekanlar, uzkurul fajira bima fihi liyahzarahun nasu. Fojir, fosiq odamni sifatini aytinglar. Odamlar undan ehtiyot bo'lishi uchun, ya'ni uni fisqiga, fujuriga aldanib qolmasliklari uchun, ehtiyotkorlik uchun aytgan odam ham g'iybatchi bo'lmas ekan. Shuningdek, quda anda bo'layotganlar, men palonchi bilan quda bo'lmoqchi edim, shu odamni bilasizlarmi deb so'rasa, ular bilganini aytsa, bu ham g'iybat bo'lmas ekan. Birovni oldiga omonat qo'ymoqchi, men palonchi bilan shunaqa pul oldi berdi, omonat qilmoqchiman. Lekin o'zim u odamni yaxshi bilmayman. Sizlar mana qo'shni ekansizlar, avval birga ishlagan ekansizlar. Nima deysizlar desa,
bu odamdan ehtiyot bo'ling, bizni ham aldab ketgan deb davom bo'lsa, haligilarning gapi g'ibat bo'lmaydi, nasihat bo'ladi. Chunki o'zlari so'ralyapti, ular haqni aytmasa gunohkor bo'ladilar. Yana shunday demak vaziyatlardan ana shu ehtiyot bo'lish uchun aytganlardan Rasul akram alayhissalotu vasallamning bir buyuk hadislari bor. Oysha onamiz rivoyat qiladilar. Rasul akram alayhissalotu vasallamning oldilariga xodimlari kirib, palonchi keldi. Kirishga uzr izn so'rayapti desa, juda ham yomon odamda shu deganlar Rasululloh. Bi'sa ibnul ashirati. Qabilasini qanday ham yomon bolasi bu dedilar. Berib aytinglar kirsin dedilar. Kirgandan keyin yaxshi gapirdilar haliginga. Javob berib, chiroyli qilib chiqarib yubordilar. Oysha onamiz hayron qolib, ey Allohning rasuli, u to'g'risida aytadigan gapingizni aytdingiz, lekin muomalani juda chiroyli qilib yubordingiz. Deganda aytganlar, odamlarning yomoni, yomonligidan qo'rqib yaxshilik qilganing deganlar. U odamni o'zi nomi ham bor ekanu, hadislarda aytilmas ekan g'ibat bo'lmasin deb. Bu yerda sharhlarining nomi bor. U shunaqa mashhur yomon odam ekan. Shundan Rasulullohdan eshitib, Besal ibnul Ashirati dedi, uni to'g'risida degan gapni eshitib, boshqalar ehtiyot bo'lsin uchun Rasululloh shuni qilgan ekanlar. Xo'p, undan keyin yana shunaqa, demak, orqasidan gapirish yoki sifatini aytish g'ibat bo'lmaydiganlardan eng mashhurlaridan biri mujohir deyiladi. Mujohir. Mujohir jahr so'zidan aytish bo'lib, oshkoralik. Ya'ni ko'p gunohini oshkora qilaveradigan odamni ustidan gapirsa bo'laveradi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytdilarki, "Kullu ummati ma'afa illa al-mujahira." Mani ummatimni hammasi afu qilinadi inshaalloh dedi. Ummatimni hammasi afu qilinadi inshaalloh, illa mujohir afu bo'lmaydi dedilar. Mujohir kim deb so'rashdi odamlar. Mujohir dedi, kechasi bir ishni qiladi. Uni aybini Alloh taolo bekitib qo'yadi-yu, tegin kunduzi o'zi chiqib, "Men kechasi undoq qildim, bundoq qildim" deb odamlarga maqtanadi. Ana shu mujohir dedilar. Demak, gunohni tap-tormasdan ochiq oshkora xaholab, kulib, "Mana biz qilyapmiz" deb qilganlar mujohir. "Men o'qivordim, bu qivordim" deb gunoh ishini maqtaganlar mujohir. Ana Rasul akram alayhisolatu vasallamning ummatini ichidan bitta toifa afv qilinmasa ekan, shular qilinmas ekan. Ana shularni tiriklar gapirsa bo'lar ekan. Bu mana qo'rqmasdan, xudodan qo'rmasdan, ochiqdan ochiq o'zini qilgan gunohini maqtanib yuribdi. Axloqsizligini maqtanib yuribdi. Batarilligini maqtanib yuribdi. Bu odamdan ehtiyot bo'linglar, u bu desa bo'ladigan bir holat ekan. Mana shu. Demak, bular ruxsatlik joylar. Qolganlaridan biz nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Buni nihoyatda dildan, qalbdan tushunishimiz kerak. Kecha aytdikki, bir og'iz yolg'on gapirilsa, qalbga bitta dog' tushadi deb. G'ibat ham shu. Bitta nohaq g'ibatni qildikmi, qalbimizga bitta dog' tushadi. Ikkinchisini qilganda 2ta, uchinchisini qilganda 3ta, 4ta, 10ta, 1000ta, millionta qalbni mag'or bosib qolgandan keyin hech narsani tap-tortmay gapirib olgan bo'lib qoladi, xudo saqlasin. Ana endi shuni ehtiyot bo'lib, Allohning zikrini qilib, tavba qilib, istig'for aytib boraversa, haligi dog'lar ketib, sekin-sekin qalb poklanib, pokiza Allohning muhabbatiga tayyor bir qalbga aylanadi. Bunda demak, hammamiz o'zimiz harakat qilishimiz kerak. Mana shundoq axloqsizliklardan, beodobliklardan qutulishimiz uchun o'zimiz harakat qilishimiz kerak. Har kim o'zini yaxshi tutish kerak. G'ibatdan qochish kerak. G'ibatchilarning yonida o'tirmasligi kerak. Ularni aytib, ogohlantirib, "Buni qilmanglar, bu g'ibat bo'ladi" deyish kerak. Ana shunda sekin-sekin inshaalloh hamma narsa o'rniga keladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni hamma axloqsizliklardan va xususan g'ibatdan o'zi himoya qilgan bo'lsin. Avval bilib bilmay qilganimiz bo'lsa, tavba qildik, o'zi kechirsin. Bundan keyin bu balodan, ofatdan ehtiyot bo'lib tozalanib borishimizni nasib qilgan bo'lsin. Savol: roza tutgan odam namoz o'qimasa, rozasi qabulmi? Rozani
demak qabul bo'lishi to'g'risidagi shartlarni hammasi kelgan. O'sha yerda namoz o'qish sharti yo'q. Bu degani namoz o'qimay yuraversin degani emas. Birodarlar, iymon e'tiqod bo'lgandan keyin har bir ibodatni o'zini o'rni bor. O'zini alohida buyrug'i bor. Ana o'shini qilgan bo'ynidagi vazifasini, farzini ado etaveradi, qilmagan gunohkor bo'lib boraveradi. Hozirgi savolni, demak, bir noqulayligi, biroq umid bilan roza tutib turibdi. Roza tutyapti, shuni Alloh ko'niga sotdi, o'zi bir o'ylabdi, tutyapti. Endi unga borib namoz o'qimasang rozan qabul emas desa, rozasini ham ochib olsa bo'ldi-da, ana. Bitta bo'lib turgan narsa to'xtab qoladi. Shuning uchun roza tutibsan barakalla. Yarim kechada saharlikka turib, ochlikka, chanqoqlikka chidab yurasiz ekan, Xudo sizga katta bir baxt beribdi. Endi namoz o'qisangiz undan ham yaxshi bo'ladi deish afzal emasmi shu? Bizda shu teskarisiga o'rganib qolganmizda. Teskarisi shu eshitganmiz, aytadi. Roza tutsang-u namoz o'qimasang, molni og'zini boylab oldiga xashak solib qo'yganman baravar deydi. Shuni aytishadi. Uni o'rniga barakalla roza tutganingiz juda zo'r bo'pti. Xudo xolasa farzingizni ado qilasiz, savobi ko'p bo'ladi. Lekin namoz o'qisangiz undan ham nihoyatda yaxshi bo'ladi. Namoz o'qish roza tutishdan oson. Mana shunaqa gaplarni aytish kerak. Xo'p, boshqa tarafda ham shu zakotni ham aytilyapti. Birodar, mana roza tutibsiz, juda ulug' narsa. Zakot ham shu rozaga o'xshagan katta bir rukun ibodat. Ha, roza bu badan ibodati bo'lsa, zakot mol ibodati. Buni qiling, molingiz ko'payadi deb tushuntirsin zakotni. Zakot bermasang, rozang qabul bo'lmadi, rozani ham tutmay qo'yaver deganda foyda yo'q. Savol: Fidyani kim beradi? Kimlarga va qachon beriladi? Xo'p, fidyani roza tutishga qodir bo'lmaganlar beradi. Asosan bu, demak, o'ta qarib qolgan chol kampirlarga. Qarishib qolgan qariligi yuzasidan roza tutish olmaydi. Yana yosharib roza tutib, qazosini tutib berishga umid yo'q. Shuning uchun ularga fidya berish joriy qilingan. Endi hozirgi kunda ulamolarimiz surunkali kasallar bor, tuzalmaydigan. Ularni ham fidyaga nima qilishyapti? Ular ham berishadi. Shu demak, roza tutish imkoni yo'q, keyin qazo qilib berish ham imkoni yo'q kishilar fidya beradi. Fidyani o'sha kambag'al, beva bechora odamlarga beriladi. Savol: Falonchining hurmatidan deb payg'ambarlar yoki avliyolarni vasila qilish mumkinmi? Vasila bu katta bir masala, katta bir masala. Uni kitoblarda chiqardik. Juda batafsil o'rganmoqchi bo'lganlar o'qivasin. Bu vasila masalasi ahli sunna va jamoa bilan ba'zi bir toifalar o'rtasida talashuvli masala. Xo'p, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni vasila qilish borligi to'g'risida hadislar bor. Hazrati Umar radhiyallohu anhu Abbos ibn Abdul Muttalib Rasulullohning amakilari Abbos Hazrati Abbosni vasila qilib yong'ir so'rab duo qilganlari bor. Buni men o'zim ehtimol xato bo'lar, lekin tahqiq shu bo'ldiki, banda urinib, duo qilib, qo'lidan kelgan barcha choralarni ko'rib, hech ishi yurishmay qolganda aniga qilsa bo'ladi. Rasulullohni vasila qilib, boshqa qilib bir namoz bor. Usmon ibn Hanif degan sahobiyga Rasululloh o'rgatganlar. Ana shu namozni o'qib turib so'raladi. Haligi gap, o'zi urinadi, duo qiladi, harakat qiladi bo'lmaydi. Hazrati Umar ham o'sha ochlik yilida shu ishni qilganlar. Oldin ilojlarini boricha shu ochlikka qarshi kurashganlar. Odamlar yopirilib sahrodan kelavergan och qolib. Misrdan karvonlar olib kelib, hammasiga kechalarimdan qozonlarda tuyalarni so'yib, pishirib, tarqatib, shu qurg'oqchilik oqibatida shunaqa bo'lavergandan keyin oxiri ana keyin kelib onalarimizdan Rasulullohning ridolarini qarzga so'rab olganlar. Biz bir yomg'ir so'ramoqchimiz, shunga ridoni berib turinglar, keyin qaytarib beraman deganlar. Ridoni yopinib, o'zlari yalonbosh, yalong'oyoq bo'lib yig'lab chiqqanlar. Ayollar ham chiqsin, yosh bolalarni ham olib chiqinglar deganlar. Hammani namozgohga Madinani tashqarisiga olib chiqib, keyin istisqo namozini o'qishganda Abbos qani, Abbosni chaqiringlar deganlar.
Hazreti Abbas çakırganda ki, ma yerde tur, hazır biz dua kılamız deyip durup, kullarını kurtarıp, ey Allah, ne peygamber, Allah, seni peygamberini biz vasile kılardık, varlıkla ve payetlerde. Endi mana amakilari Abbosni vasiyda qilamiz bizga yomg'ir bergin deb qo'llarini ko'tarib duo qilib turganlarda duosi tugamay yomg'ir boshlangan. Ulamolarimiz ruhiy tarbiya mashoyixlari chaqimchilikni ta'rif qilib aytishadiki, chaqimchilik birovning gapini buzg'unchilik niyatida boshqaga yetkazishdan iborat. Bir odamning gapini oladida boshqa odamga borib, sana bu dedi, sana bu dedi deb gapiradi, maqsadi buzg'unchilik.